Assalomu alaykum barchaga. Ahrorbek kanaliga xush kelibsiz. Yangi video roligimiz orqali sarmoyasiz va shuningdek sarmoyali daromad ishlaydigan proyektlar to'g'risida gaplashib o'tamiz va daromadlarni ham chiqarib ko'rsatib o'tamiz. Video boshqalarga yetib borish uchun albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Avvalgi video roliklarimizda esa sarmoyasiz tarzda mining qilib daromad ishlash to'g'risida gaplashib o'tgan edik, ya'ni Banan Cash sayti va yana bir saytni ko'rsatib o'tgan edik, mining qilib daromad topish to'g'risida. Daromad ishlashimiz juda ham oddiy, barcha ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Albatta, birinchi navbatda ro'yxatdan o'tganingizdan so'ngra qaysi amallar bajarish ko'rsatib berilgan va shuningdek settings bo'lim orqali o'zingizni barcha ma'lumotlaringizni tasdiqlaganingizdan so'ngra to'liq ma'lumotlar ishlaydi. Birinchi o'sha sahifada esa o'zingizni elektron pochta manzilingizni tasdiqlash kerakligi nastroyka bo'limida qizil harflar bilan ko'rsatilgan bo'ladi. O'sha bo'limni tanlaganingizdan so'ngra elektron pochta manziliga parol jo'natadi. Parolni terasiz va tasdiqlagandan so'ngra barcha ma'lumotlaringiz mana shu ko'rinishda ko'rsatib beriladi va kashluk manzillarni ham birinchi navbatda yozib qo'yishingiz kerak. Endi esa daromad chiqarishimiz uchun exchange bo'limini tanlab o'tamiz. Daromad chiqarish kerak bo'lgan minimal miqdorlari ko'rsatib berilmoqda. Bu yerga biz o'zimizni payer kashlugimizni tanlaymiz. Chiqarmoqchi bo'lgan sistemalar payer, shuningdek Dogecoin, Bitcoin va Faceout Pay'ni tashkil etadi. Kam bo'lgan miqdorlar esa asosiy ikkita sistemaga chiqarib olishingiz mumkin. O'zimizni payer kashluk manzilimizni yozdik. Daromad chiqarish instant deb ta'kidlab o'tilgan, ya'ni chiqarishga qo'shimiz bilan tezda hisobimizga kelib tushadi. Boshqa bo'limlarni ham kuzatishimiz mumkin. Miqdorlari turlichani tashkil etadi va katta summalar bo'ladigan bo'lsa, Dogecoin va shuningdek Bitcoin qilib ham chiqarib olamiz. Bu yerdan esa exchange tugmasini tanlab o'tamiz va natijani kuzatamiz. Daromad to'lashi yoki to'lamasligini yana bir bor sizlar bilan birgalikda tekshirib ko'ramiz. Yuqori bo'limda esa bizni daromadlarimiz muvaffaqiyatli ravishda o'tkazib berilganligi ko'rsatib berilmoqda. O'k tugmasini tanlab o'tamiz va daromad o'tkazilgan tranzaksiyalarni ham tekshirib ko'ramiz. Ortga qaytamiz. Daromadlar hisobimizga kelib tushganligini kuzatishingiz mumkin 100% to'lash jarayonida. Asosiy sahifada yig'ilgan daromadlarni esa biz to'g'ridan to'g'ri chiqarib ola olmaymiz. Shuning uchun mining qiluvchi texnologiya sotib oladigan bo'lsak, Plantis Room bo'limiga kirib, so'ngra o'zi keltirib borayotgan daromad natijalaridan chiqarib olishimiz mumkin. Bu yerda esa biz hozirda 8-chi darajaga qadar sotib olganligimizni kuzatishimiz mumkin. Pastda esa boshqa ma'lumotlari taqdim etilgan. Hozir esa soatiga 5-10-4 banan ishlab beradi. Agarda biz hozir yana sotib oladigan bo'lsak, 9-chi darajaga o'tadi va miqdorlar va natijalar o'zgaradi. Demak, upgrade tugmasini tanlab o'tamiz va ma'lumotlarimizni hozir tekshirib ko'ramiz. O'k tugmasini tanlaymiz, ya'ni ma'lumotlar barchasi to'g'ri ekanligini tasdiqlash uchun. Hozir esa 9-chi darajaga yetib keldik. Bu yerda daraja miqdori va biz endi esa soatiga 6 bananistan ishlab borishimiz mumkin. Albatta, birinchi navbatda ro'yxatdan o'tgandan so'ngra nastroyka bo'limiga kirib, o'zingizni elektron pochta manzilingizni tasdiqlab oling. Shunda muammosiz daromadlarni chiqarib olasiz. Navbatdagi saytimizda ham deyarli shu ko'rinishda daromad ishlanadi. Hozirda esa rasm mana shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, daromad ishlash jarayonida ekanligini ko'rsatib beradi. Daromad ishlash jarayonida va shuningdek kunlik bonuslarni olib qo'shimcha daromadlarni olishimiz mumkin. Albatta, nastroyka bo'limiga kirib, o'zingizni elektron pochta manzilingizni albatta tasdiqlab qo'yishni unutmang. Mana shu ko'rinishda tugma hosil bo'ladi. Mana shu tugmani tanlovchimiz bilan elektron pochta manzilimizga tasdiqlash to'g'risidagi ma'lumotni jo'natadi. Hozir esa birgalikda elektron pochta manzilimizga ma'lumotni jo'natamiz va tasdiqlab olamiz. Hozir esa elektron pochta manzilimizga, ya'ni kod jo'natilganligi ko'rsatib berilmoqda. Elektron pochta manzilimizga kelgan kodni shu joyga joylaymiz, captchadan o'tamiz va send tugmasini tanlab o'tib, o'zimizni pochta manzilimizni tasdiqlab olamiz. Elektron pochta manziliga kirganimizda kod ko'rinishi deyarli mana shu ko'rinishda bo'ladi. Shuni kopiya qilib olamiz va joylab o'tamiz.
Send tugmasini yana bir bor tanlaymiz va ma'lumotlarimiz yangilanganligini taqdim etdi. Ok tugmasini tanlovchimiz bilan boshqa ma'lumotlarni joylab o'chimiz kerakligini ta'kidlab o'tdi. Xohlasangiz kashlyok manzillarini ham yozib qo'yishingiz mumkin. Yuqoridagi bo'limni tanlaymiz va exchange daromad chiqaradigan bo'limni tanlaymiz. Agar daromadlarimiz chiqarmoqchi summaga yetmaydigan bo'lsa, o'zi qancha daromad yig'ilganini ko'rsatib boradi. Exchange tugmasini tanlab o'tamiz. Bu saytimizdan ham daromad chiqarish deyarli birinchi saytimizga o'xshab bir xil daromad chiqariladi. Shunday qilib ishlagan daromadlarni Payeer va Facebook ham yo'llarga chiqarishda davom etamiz. Navbatdagi daromad chiqaradigan saytimiz Webcoin sayti. Bu saytimizdan ham juda ham ko'plab daromadlarni chiqarib kelmoqdamiz. Obmeniyat ruble tugmasini tanlaymiz, ya'ni o'zini ichki valyutasini rublga aylantiramiz. Zakazat viplatu tugmasini tanlab, keyingi sistemalarni tanlab o'tamiz. O'zimizni Payeer kashlogimizga chiqaramiz va kashlog manzilini yozamiz. Yozganimizdan so'ngra pastdagi zakazat viplatu tugmasini tanlab o'tishimiz bilan ma'lumotlarni tekshiradi va daromadlarni hisoblarimizga jo'natadi. Daromad to'lab berilganligi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi. Pastki bo'limlarda ham daromad chiqarilgan natijalarni kuzatishimiz mumkin. Daromad chiqarishga qo'yishimiz bilan hisobimizga tezda tushib keladi. Natijani Telegram kanalimda yozib qoldiraman. Keyingi daromad chiqaradigan saytimiz esa bu Express Valent sayti. Mining qilib daromad ishlaydigan saytlar qatoriga kiradi. Subrat Prebble tugmasini tanlab ishlagan daromadlarni yig'ib oldik va endi esa Vivod Sredstvo bo'limini tanlab daromadlarni chiqarib olamiz. Yuqorida esa kapcha ko'rsatib berilgan, ya'ni raqamlarni barchasini kiritamiz. 50 va 60 raqamini yozib jo'natish, ya'ni Private tugmasini tanlab uchimiz bilan daromad chiqaradigan sahifaga bizni yuboradi. Yuqorida esa Payeer sistemasi tanlab o'tilgan va qancha chiqarmoqchi bo'lsak, shu miqdorni kiritishni bizdan so'ramoqda. Miqdorni kiritamiz va potvrdi tasdiqlash tugmasini tanlab o'tishimiz bilan ma'lumotlar tekshiriladi va barchasi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa daromadlar hisobimizga instant, ya'ni tezlik bilan tashlab beriladi. Kuzatamiz. Hozirda esa barcha ma'lumotlar tekshirilmoqda va yuqorida esa daromadlar 100% to'lab berilganligi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi. Natijalar Telegram kanalimizda qo'yib boriladi. O'tkazib yubormang. Va shuningdek biz Telegram messenjeri orqali ham botlardan foydalanib daromad ishlash imkoniyatiga egamiz. Bu yerda vazifalar bajarib daromad ishlash imkoniyatini beradi va shuningdek o'zini hamkorlik sistemalarga ega. Hozirgi kunga kelib botga juda ham ko'plab vazifalar joylab borilgan. Vazifalarni bajarib qo'shimcha daromadlarga ega bo'lamiz. Zarabota tugmasini tanlab o'tishimiz bilan vazifalar ko'rsatib beriladi. Polichit zadaniya tugmasini tanlab o'tishimiz bilan zadaniya taqdim etildi va biz shu vazifani bajarib qancha miqdordagi daromad olishimiz ko'rsatib berilmoqda. Ya'ni 1.5 rubl ishlab olamiz. Buning uchun Prayti na kanal tugmasini tanlab o'tamiz, ya'ni obuna bo'lishimiz kerak bo'lgan kanalga yubordi. Pastdagi join tugmasini tanlab o'tamiz. Ok tugmasini tanlab o'tdik, ortga qaytamiz va keyingi tugmani tanlab o'tishimiz bilan biz bajargan vazifani tekshiriladi va daromad taqdim etiladi. Past bo'limda esa biz vazifani bajarib daromad olgan natijamiz ko'rsatilmoqda. Polichit drugovo zadaniya tugmasini tanlab o'tishimiz bilan keyingi vazifa ko'rsatiladi. Keyingi vazifa narx ko'rsatilmoqda, 1 rublni tashkil etmoqda. Yuqoridagi Peretina kanal tugmasini tanlab o'tamiz va pastdagi join tugmasi ok tugmasini yana bir bor tanlaymiz. Ortga qaytamiz. Keyingi proverit podpisku tugmasini tanlab o'tishimiz bilan vazifa tekshirildi va bizga 1 rubl taqdim etildi. Yana 3-chi polichit drugovo zadaniye tugmasini tanlab o'tishimiz bilan keyingi vazifa ko'rsatib berildi. Bu vazifaning narxi esa 1 rublni tashkil etmoqda. Bajaramiz. Obuna bo'lish tugmasini tanlab o'tdik. Ok tugmasini tanlaymiz. Ortga qaytamiz. 2-chi tekshirish tugmasini tanlab o'tdik. Yana biz 1 rubl ishlab oldi. Shu ko'rinishda boshqa vazifalarni ham bajarib ketma-ket daromad ishlab olishimiz mumkin. Vazifalar juda ham oddiyni tashkil etmoqda. Deyarli barchasi obuna bo'lish
to'g'risidagi vazifalarni kuzatishingiz mumkin. Juda ham tez sonalarda bir qancha rublga yaqin daromad ishlab oldik. Shu ko'rinishda qolgan vazifalarni ham bajarib, daromadlarga ega bo'lasiz. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, videoni qo'llab-quvvatlab yuboramiz. O'zimizning fikrlarimizni esa kommentariyada yozib qoldiramiz.